Avtomat коробка Matiz so'ragan yurtdoshlarimizga ko'rishinglar mumkin. Choklari butun hali buzilmagan. Lyuks konditsioner, avtomat коробка. Yurgani ham 240 ming. 2000 puli boriga bera olamiz deyapsizmi, aka? Nasiya savdo qilib. Salonlar holati ham ko'rishinglar mumkin. Konditsionerlarga ishlaydi, заводской avtomat. Заводской avtomat. Краска si qancha buni, aka? Краска si mana shu yerda ozgina пятно si bor. Пятно si bor, a? Ha, bir 10% deng. Obunachilarga kelishtirib beraverasiz, aka? Kelishtirib beramiz. Xudo xohlasa. To'rtta yumshoq diska, balonlariga bor, yangi. Propanlari ham bor. Motor holatini ko'rib. Ha, motorlari zo'r ekan. Maxluq yo'q. Motorlar ham ochib qo'ying. Обзор qilib beramiz. Motor holatini ham ko'rib qo'yishlar mumkin uni. Расход lar yo'q, xudo xohlasa. Yo'q, umuman расход. Oladi minadi. Oladi minadi to'g'ri. Telefon raqami aytib qo'ying, aka. Telefon raqamimiz 93lik 93lik 418 418 82 82. 82 82 ga kimga qiziq bo'lsa bog'lanasizlar. Shu nomerda telegramlarimiz bor. Telegramlar bor. Bunisi ham. Yana xuddi o'sha boshlaymiz. 2012-yil, расход lar yo'q. Betakir mexanika коробка da bu. Ko'rishinglar mumkin. Yurgani ham 294 ming ekan. Чехол полик hammasi qilingan. Orqa salon holatlari ham. Buni qancha qilib beramiz, aka? Buni 2400 deyapmiz, kami bor. Qancha puli borga beraverasiz? Shu 1000 so'm, 1200 so'm puli bor odam. Puli borga variantga chiqaveradi. Chiqaveradi, telefon qilaversin. Bo'ldi. 5 oydan 1 yilga to'g'ri. 5 oydan 1 yilga to'g'ri. Buni ham расход yo'q. Yo'q, umuman o'tiradi minadi. Bo'ldi. Telefon raqami aytib yuboring. Telefon raqamimiz 93lik 93lik 418 418 82 82. 82 82. Kimga qiziq bo'lsa bunisi ham. Bu ikkalasi bitta odamdir, Ha, bitta odam. Bo'ldi, bog'lanaverasizlar. Mana yerda Matiz avtomobili. Buni yili nechi ekan, aka? Salon holatlari ko'rib turishlar mumkin. Buni yurgani 330 ming ekan. Salon holatlari ko'rib turishlar mumkin. Yil nechi ekan, aka, buni? 2008. Краска si qayerlarda bor, aka? Ikkita yerida bor uka. Aha. Ha, bitta oldi qanot bilan orqa eshikda пятно cha bor. Расход yo'q mashinada? Hozircha yo'q, o'zi motoristik расход bo'lib qolsa ham qilib bera oladi uka. Ja bo'lmasa bizga omonat, ana shuning uchun. Nechi pul qo'yamiz, aka, uni? 2200 dollar bo'lishi. Bo'lishi 2200. Telefon raqami aytaveringlar, aka. 94lik 94lik 592 592 00 00 50. 50. Kimga qiziq bo'lsa bog'lanaverasizlar. Holatlari. 2012-yil so'raganlarga Orqada краска si bor. Orqa tomonda краска si bor ekan. MX bu? Ha, 12 lik. Ha, gidravlikalar bor ekan. Yangidek holatda sparklar qo'yilgan mana. Ko'rib turishlar 210 ming yurgan. Mexanika коробка. Orqa salon holatlari. Поликlar qilingan ekan. Tolasi чехол qadaysiz. Buni beraverasiz. Mut-mutlari bor, kolonka. Jigarlari ham bor. Propanlari bor ekan. Metan, metan. Metan ekan. Metan. Qayerlarda краска si bor ekan? Краска mana shu yerda bor, xolos. Bo'ldi. Boshqa joyda yo'q. Boshqa joyda yo'q. Balon holatlari. Balonlari yaxshi. Holatda. Bir xilda to'rtta balon. 2012-yil. 2012. Qancha qilib beryapmiz, aka, buni? Buni bo'lishi 2300 dollarga. 2300 dollarga. Kimga Kimga bizda arzon bo'ladi, bitta telefonni puliga uka. Telefonni puliga. Kimga qiziq bo'lsa, nomer aytib yuboring, aka. Aloqaga chiqishi Voqea inshoti. 94lik 94lik 592 592 00 00 50. 50. Ha, 2009. Bunisi ham bor ekan 2009-yilda. Buni yurgan qancha? Buni yurgani 230 ming. 230 ming yurgan. Buni qancha qilib beramiz pulini? Buni ham 23 ga beramiz. Maytavonlari yo'q. Holatda ekan. Maytavon qo'yib beriladimi yoki oladi o'zi qo'yib oladi? Salon holatlari. Buni ham propani bor a? Metanmi, propanmi? Metan. Metan. Balon holatlari, o'rtacha holatlarda. Buni pulini nechi pul qilib beramiz, aka? 2700. 2700 qilib beramiz. Telefon raqam ayta berasizlarmi? 2,5 ming. Raqamingni. 2,5 ming. 2,5 ming qilib beramiz. Raqamingni. Telefon raqam 50 770 770 96 98. 96 98. Kimga qiziq bo'lsa, shu raqamlarga Yilini ayt. murojaat qilaverasizlar. 2009-yil ekan. Ko'rishinglar mumkin. 2010 so'ragan Matizlarga ko'rishinglar mumkin. Balon holatlari ham o'rtacha holatda ekan. Spark rul qo'yilgan. Magnitofonlari ko'rishinglar mumkin. Yangi pozitsiyadan чехол полик qilingan. Qancha yurgan, aka, bu? 216 ming yurgan. Arqa holatlarni ko'rishinglar mumkin. Metan aka, bu propan. Nechi pul qilib beramiz, aka, buni? 26 ga beraman. 26 ga beraveramiz, aka. Telefon raqam aytib bering, aka. 88 88lik 836 836 06 55. 06 55 a. Tamam, dehqonlar tikkan. Bunga qiziq bo'lsa, bog'lanaverasizlar. Расход yo'q, xudo xohlasa. Hech qanaqa oladi. Oladi minadi. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2009-yilmi, aka, bu? Hujjatlari joyida, yerlarni beriladi. Пробег i qancha, aka, buni? 415 ming. Краска lari qayerlarda bor? Ko'rib turishlar mumkin. Чехол lar taqilgan. Naryoqdan. Balon holatlari ko'rib turishlar mumkin. O'rta holatda ekan. Betam aka, propami bu? Nechi pul qo'yib beramiz, aka, buni? Nechi pul qo'yib beramiz, aka, buni? 1500 qiladi. 1300 puli borlarga aloqa yo'q qolsin. Telefon raqam aytib bering, aka. 94 94 612 612 15. 05 15 bo'ldi. Biz murojaat qilaverasizlar. Yil necha, aka, buni? 2009. 2009. Пробег i qancha yurgan, aka? Пробег i qancha? Пробег 188 ming. 88 ming yurgan. Balon holatlari. H9. Qayta o'ylab qo'yilgan, tayyor holatda. 180 ming yurgan ekan. Чехол полик lar qilingan. Holatlarni ko'rishlar mumkin. Metan aka, propami bu? Benzinda. Benzinda yuradimi? Nechi pul qo'yamiz, aka, buni? Nechi pul borga chiqadi, aka, yo faqat naqqan? Chiqadi, aka? 2300. Naqqa sotiladi. Naqqa sotiladi. Kelishaveramiz, aka. Bank yo'llari yo'q. Yo'q. Bo'ldi, aka. Hador karobka zo'r. Telefon raqam aytib bering. 93lik. 93lik 255 255 25 00. 25 00 murojaat qilaverasizlar. Arzon Lacetti so'rayman degan odamlarga 2009-yil yurgan qancha, aka, buni? 410 ming so'm yurgan. 1.6 motorda. Xudo xohlasa расход lari yo'q, 1.8 da. Bo'ldi, расход yo'q. Краска lari-chi, aka, buni? Ha. Ko'rib turishinglar mumkin. Mexanika коробка, чехол полик lar qilingan. Lyuklari bor. 3-chi pasda mexanika qilingan. Mexanika qilingan. Orqalar ko'rasizlar. Saga taqilgan. Balon holatlari ham o'rta holatda. Ko'rib turishinglar mumkin. Nechi pul qo'yamiz, aka, buni? 4700 kam bor ekan. Telefon raqam aytib berasizmi, aka? 33lik 33lik 871 871 14 12. 14 12 bog'lanasizlar. Nechi pul borga chiqadi, aka, yo faqat naqdam? 3000 pul bor variantga. 3000 puli bor variantga. Bo'ldi, aka, rahmat. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga. Necha, aka, buni yili? 2006, aka. 2006. Yurgani qancha, aka, buni? 270 ming, aka. Расход yo'q, xudo xohlasa. Ha. Yurish turishi zo'r, ходовой motor. Oladi minada, gidravlika rullar, чехол полик qilingan. Holatlarni ko'rishinglar mumkin. Balon holatlari. 10 000 so'm uchtadan, kelinglar. Barter bor aka? Barter bor? Barter bor, aka. Qanaqa mashina bor, aloqaga chiqsin? Mashinalar barter qilaveramiz, aka. Ko'rib gaplashib, ustiga ham, pastiga ham gaplashib. Necha pul qilib beramiz, aka, obunachilarga? Siz obunachilaringizga, aka, 2600 ozgina nariga o'tib beramiz. O'tib berasiz undan ham? Beramiz, aloqaga chiqish olsa, yana gaplashamiz. Bo'ldi, aka. Telefon raqam aytib yuboring. 97lik. 97lik. O'zi Abror yaxshi bola o'zi. 97lik. 110. 110. 52 52. 52 52. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Lyuks Nexia 2 so'ragan obunachilarimiz, aka. Ko'rib ko'rishlar mumkin motor holatlarini. Balon holatlari o'rta holatlarda. Чехол полик lar qilingan. Lyuks holatda. Rollar, Lacetti rol qo'yilgan. Ha. Salon holatlari. 2015-yil. Pul nechi pul qo'yamiz, aka, uni? Radiosida maxfiy qog'oz bor, kelinglar. 4800 o'tib beramiz. Zamonaviy yozadigan maxfiy qog'ozimiz bor ekan. Telefon raqam aytib yuborasizmi, aka? Maxfiy chiroyli qog'oz. 97lik. Nomi yurgani 273. telefon yoziladi. 16 16 qisqa raqamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. 2017-yil Matiz so'ragan obunachilarimga. Крыло, kapotda краска bor. Краска nechi foiz? 15% bo'lsa. 15%. Metan gazi bor. Yurgani qancha, aka, buni? Holatlar yaxshi holat turibdi. Крыло ketgan. Balonlari bor. Nechi pul qo'yamiz, aka, buni? 2400 dollar bo'lishi deb qo'yaylik. Nechi pul borga chiqadi, aka? Hammasini bersin. Hammasini berish kerak. Telefon raqam ayting, aka. 94lik. 94lik. 592. 592. 00. 00. 50. 50. Boraverasizlar. Yana bitta 2017-yil so'ragan obunachilarimizga. Краска si qancha bor, aka, buni? Крыло, kapot ikkita detal. Yurgani 290 ming. Beshtalik. Чехол полик lar qilingan. Тонировка lar orqa oynalarga tortilgan. Yaxshi holatda turibdi. Nechi pul qo'yamiz, aka, buni? 3200 dollar. Naqd puli bor odamga aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqam ayting, aka. Telefon raqam ayting, aka. Telefon raqam 93lik. 93lik. 213. 213. 74 74. 74 74. Aloqaga chiqaverasizlar. Shoshilib ulgurib qolinglar. 2009-yil Matiz so'ragan obunachilarimizga. Qayerda mashinasi, aka, bu? Bog'shamollik, aka. Bog'shamoldik. Yurgani qancha, aka, buni? 171 ming, aka. 171 ming yurgan. Nima? Полик lar qilingan. Avtobus. Yangi. Bismillah, yangi qo'yilgan. Metali bor, aka. Bor. Metali bor. Краска si qancha, aka, buni? Краска si, aka, bir qator, aka, asfalt ko'rganman, aka. Asfalt qo'yilgan. Obunachilarimizga nechi pul berasiz? Ha? Obunachilarga nechi pul berasiz? Kelishamiz, aka, tushib beramiz, aka. Nechi pul? 2,5 ming, aka. 2300 puli bor, telefon qilaversin ekanda. Xudo xohlasa, yaxshi narxlarda qilib beramiz. Telefon raqam ayting, aka. 50lik. 50lik. 770. 770. 96 98, aka. 96 98 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Ismingiz nima, aka? Mashhurbek. Mashhurbek akamiz. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda yetkazib beradi uylaringizga. Olov. Nexia 1 avtomobili. Nechinchi yil, aka, bu? Fortuna Biznes, mikromoliya tashkilot, kelinglar. Qancha yurgan, aka, bu? Fortuna Biznes, kelinglar. Halol yurgan, bu? Mikromoliya tashkilotimiz bor. Andijon shahrida temir yo'l vokzali qatorida joylashgan. Obunachilarga nechi pul qo'yamiz, aka? Mana xodimlari chiqqan Ibrohimjon. O'tib beramiz. O'tib beramiz, a? Kelinglar, ishlar bilan. Расход lari yo'q? Расход lari yo'q? Yo'q, hamma yo'q. Hamda oson. Kelishtirilgan narxlarda qilib beramiz, xudo xohlasa. Nomer ayting, aka. 94lik. 389. 389. 02 14. 02 14. Murojaat qilaverasizlar. 5 yil to'lmagan avtomashinalar uchun katta chegirmalar e'lon qilingan. Qayerda mashinasi, aka? Ularni barcha Hasanganiki. Fortuna Biznes mikromoliya tashkiloti, kelinglar. Dokumentlarda muammo yo'q? Hamma yo'q joyida. Vallohu. Tiko so'ragan obunachilarimizga. Yil necha, aka, buni? 2003-yil. 650 ming yurgan. Чехол polilar qilingan. Salon holatlarini ko'rib turishlar mumkin. Benzindami aka bu? Ha, benzinda. Necha pul qilib beramiz aka buni? 2000dan ozroq qilib beramiz. Telefon raqami aytib yuborasizmi aka? Telefon raqami aytib yuborasizmi? 88lik. 88lik 072 0703 ko'rib turishlar mumkin. Oldi kapot holatlar. Xudo xohlasa rasxod yo'q aka. Yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. 99-yil Tiko so'ragan obunachilarimizga ko'rib turishlar mumkin. Juda ham avaylab haydalgan ekan. Oldi orqalari butun. Butun ekan. Kraskalar yo'q, xudo xohlasa. Bor. Balon holatlari yangi holatlarda. Necha pul beramiz aka buni? Bo'ldi aka, telefon raqami ayta olasizmi aka? 94lik 819 0010 a? Bo'ldi aka. Murojaat qilib ko'rasizlar. 2000 kami bu. Kraska 20-30% bor. 20-30% kraskasi bor. Koreyskiy Tiko so'raganlarga. Yili necha dedingiz aka? Yili necha dedingiz? 98-yil. Elektronika ko'targichlar. Hech qanaqa ishi yo'q, motor ходовой hamma yo'q. Olasiz minasiz aka? Ko'rib turishlar mumkin. Chexol polilar qilingan. Yurgan qancha aka buni? 597 ming. Shakllarni ko'rib turishlar mumkin. 597. Kraskasi necha foiz aka? 20-30% bor. Telefon raqami aytib yuborasizmi? 99lik 600 4 2 raqamiga murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa kelishtirib narx taqib berishadi. 2000-yil Tiko so'ragan obunachilarimizga Balon holatlarni ko'rib turishlar mumkin. Holatlarda chexol polilar qilingan. Holatlari yaxshi holatlarda. Yurgan qancha aka buni? Yurganini buni kim biladi aka. Necha pul qilib beramiz buni? 2000 kami bor. 2000 kam bor a? Telefon raqami aytib yuborasizmi? 97lik. 97lik 838 838 41 49. 41 49. Murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa kelishtirilgan narxlarda qilib beradi. 97-yil Tiko so'ragan obunachilarimizga motor holatlarini ko'rib turishlar mumkin. Yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Holatlar o'rta holatlarda. Salonlarni ko'rib turishlar mumkin. Polilar qilingan. Yurgan qancha aka buni? Yurgani qancha? Salon holatlari. Necha pul qo'yamiz aka buni? 1200 kam bor. 1000 puli borga xudo xohlasa chiqaradi. Ha, xolos, bugun gaplashamiz. Bo'ldi. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Qalay ko'rish. Bitta yoqib ko'rsatib berasizmi aka? Ko'rishlar mumkin bittada. Lacetti Gentra qilgan avtomobilimiz. Bunga qiziq bo'lsa, ma'lumotlarni ko'rishlar mumkin. Holatlari. Monitorlar qo'yilgan tayyor, chexol polilar qilingan. Yil necha aka buni? 2009-yil. Yuklar qo'yilgan. Deb turib, peshindan kelgan. Salon holatlari. Necha pul qo'yamiz aka buni obunachilarga? 5000 dan o'tib beramiz. 5000 o'tib beramiz. Variant nasiya yo'llari bormi? Bank qilib bera oladi. Bank beramiz. Yurish, motor, ходовой hamma yo'q, go'zal. Rasxod yo'q? Yo'q, umuman yo'q. Telefon raqami aytib yuboring aka. 95lik, 95lik 050, 050 0014. 0014. Formalarasizlar.